assalomu alaykum o'rganuvchilar bugungi darsimiz tuzlar mavzusining davomi asosan nordon va asosli tuzlarga to'xtalib o'tamiz nordon tuzlar va asosli tuzlar qanday hosil bo'ladi demak e'tibor qiling boringki bizda alyuminiy gidroksidi tuzilishi quyidagicha fosfat kislota alyuminiy gidroksidi qanday necha xil qoldiqqa ega yoki necha xil kationga ega to'g'rog' aytganda necha xil kationga ega uch xil kationga ega bular quyidagilar agar alyuminiy gidroksidi o'zidan bitta ohashini yo'qotsak alyuminiy di gidrokso katiyonini hosil qiladi uning zaryadi plyus bir alyuminiy gidroksidi ikkinchi ohashini yo'qotadigan bo'lsa alyuminiy gidrokso katyonini hosil qiladi uning zaryadi plus ikki chunki ikkita ohash yetishmayapti alyuminiy gidroksidida uchinchi qoldig'i bu ohashlarni to'laligicha yo'qotgan holatda alyuminiy atyonini hosil qiladi uning zaryadi uchga teng fosfat kislotasi ham uch xil qoldiq hosil qiladi bular quyidagilar agar fosfat kislotasi bitta vodorodini yo'qotsa unda zaryad birga tenglashgan hash ikki p o to'rt di gidro fosfat qoldig'ini hosil qiladi zaryadi minus birga teng e'tibor bering kislotalarning qoldig'i manfiy zaryadga ega manfiy zaryadga ega asoslarning qoldig'i musbat zaryadga ega fosfat kislotasidan yana bitta vodorod atomi kamayadigan bo'lsa demak qoldiq qaysi ko'rinishga keldi h P, o 4 ko'rinishga keldi zaryad minus ga tenglashdi xuddi shu kislotaning uchala vodorodi ham ketgandan so'ng 1 2 3 uchta vodoroddan bo'shagan bog'imiz mavjud natijada minus uch zaryadga ega bo'lgan fosfat kislotasining qoldig'i hosil bo'ladi minus uch demak bizda fasfat kislota nechta qoldiqqa ega ekan uch xil qoldiqqa ega ekan bir ikki uch nomlari yodlash shart fasfat gidrofosfat zaryad minus ikkiga teng di gidrofosfat zaryad birga teng gidrofosfat minus ikkiga teng fosfat minus uchga teng alyuminiy gidroksidi ohashlarning bittasini yo'qotgan holatda alyuminiy di gidrokso plus bir zaryadli kationni hosil qiladi ikkita ohashni yo'qotishi bilan alyuminiy gidrokso musbat ikki zaryadga ega bo'lgan kationni hosil qiladi alyuminiy katyoni uchala ohashini yo'qotishi bilan uch zaryadlangan alyuminiy katyonini hosil qiladi demak bu anion va katyonlarning nomini yodlash kerak katyonlarni anionlarning nomini yodlash shart boshqa kislotalardan kelib chiqqan holda demak fosfat kislotasi hamda alyuminiy gidroksididan necha xil tuz hosil bo'lishi mumkin quyidagi tuzlar hosil bo'ladi alyuminiy d fosfat tuzi bitta tuz da. alyuminiy gidrokso va fosfat tuzidan ikkinchi tuz hosil bo'ladi da. alyuminiy va fosfat tuzidan uchinchi tuz hosil bo'ladi alyuminiy gidrofosfatdan to'rtinchi tuz hosil bo'ladi alyuminiy hamda gidrofosfatdan beshinchi tuz hosil bo'ladi demak besh xil tuz hosil qilishi mumkin ekan uch negizli asos va uch negizli kislota besh xil tuz hosil qilishi mumkin ekan besh xil tuzning formulasini endi yozib chiqamiz birinchi tuzimiz alyuminiy oh ikki marta p o to'rt fosfatni zaryadi 3 ga teng demak buni qog'oz kationni qog'ozga olamiz 3 yozamiz Anionning zaryadi 1 ga teng u yozilmaydi moddaning nomi qanday o'qiladi ushbu moddaning nomi alyuminiy di fosfat deb o'qiladi bu asosli tuz sababi tarkibida ohash oh, bor ikkinchi tuzimiz alyuminiy gidrokso zaryad ikkiga teng fosfat zaryad uchga teng fosfatning zaryadi uchni kationga kationning zaryadi ikkini fosfatga yozamiz va tuzning formulasi hosil bo'ldi nomi quyidagicha o'qiladi alyuminiy gidrokso fosfat deb o'qiladi albatta sizlar bu tuzlarning tagidan nomini yozib qo'yasiz aksincha hech qanday bilimga ega bo'lolmaysiz yoki kam bilimga ega bo'lasiz uchinchi tuzimiz endi bu o'rta tuz alyuminiy hamda fosfat zaryadlar teng ekan qisqarib ketadi umumiy bo'linuvchi uch uchni uchga bo'lamiz bir uchni uchga bo'lamiz bir yozilmaydi alyuminiy fosfat o'rta tuz yuqoridagi ikkita tuzimiz asosli tuz edi endi navbat nordon tuzga to'rtinchi tuzimiz alyuminiy kationi hamda gidrofosfat anionidan hosil bo'lgan alyuminiy zaryadi plus uch gidrofosfat zaryadi minus ikki alyuminiyning zaryadini kislota qoldig'iga kislota qoldig'ining zaryadini esa alyuminiyga yozamiz moddaning nomi qanday o'qiladi alyuminiy gidrofosfat deb nomlanadi albatta nomini daftaringizga yozing beshinchi tuzimiz alyuminiy zaryad minu plus uchga teng digidrofosfat zaryad minus birga teng kislota qoldig'ining zaryadi bir, bir yozilmaydi alyuminiyng zaryadi esa kislota qoldig'iga o'tadi moddaning nomi alyuminiy di gidro demak nordon hamda asosli tuzlarga yana bittadan misol ko'rib o'tamiz sizlar bilan e'tiborli bo'ling biroz soddarog'iga kalsiy gidroksidi necha xil kation hosil qiladi ikki xil ya'ni bitta ohash ikkita işte ohash bo'lganligi uchun ikkala ohashini yo'qotgan holatda ikkala ohash ionini yo'qotganda kalsiy kationini hosil qiladi ikkiga teng agar bitta ohashini yo'qotib bittasi saqlanib qolsa kalsiy gidrokso zaryad plyus bir karbonat kislota tuzilishini chiza olishimiz kerak va albatta chiz olishlaring shart tuzilishga ega nech xil qoldig'i bor bitta vodorodini yo'qotishidan hosil bo'ladigan qoldiq gidro karbonat zaryad minus ga teng ikkala vodrodini yo'qotishidan hosil bo'lgan qoldiq karbonat zaryad minus ga teng ko'rib turibsizlar zaryad 2 ga teng bo'lgan qoldiq hosil bo'ldi kalsiyda ham shunday qoldiq hosil bo'lgan endi ushbu bizdagi aniqlab olgan ikkala kationimizdan kelib chiqib tuzlarning formulasini yozamiz kalsiy gidro gidrokarbonat kalsiyda zaryad ikki ekan gidrokarbonatda zaryad minus bir demak kalsiyning de zaryadi kislota qoldig'iga gidrokarbonatning esa kalsiyga o'tadi ushbu moddaning nomi kalsiy gidrokarbonat nordon tuz vodorod bo'lganligi uchun navbatdagi tuzimiz kalsiy karbonat ikkala ionning zaryadi teng bo'lganligi uchun tuzning formulasi shu turishcha qoladi kalsiy karbonat asosli Asos, tuz qanday hosil bo'ladi asosdagi ohashlarning tuz tarkibiga kirib qolishidan hosil bo'ladi uchinchi tuzimiz demak karbonat kislota va kalsiy gidroksidi o'rtasida necha xil tuz hosil bo'lar ekan uch xil uchinchi tuzni yozamiz kalsiy ohash qanday nomlanadi gidrokso kalsiy yoki kalsiy gidrokso karbonat zaryadimiz minus ikkiga teng karbonatning zaryadini katyonga o'tkazamiz bir zaryad o'tishi shart emas ushbu moddaning nomi kalsiy gidrokso karbonat nordon hamda asosli tuzlarning tuzilishini chizishga e'tibor bering grafik tuzilishini chizamiz boringki kalsiy gidrofosfat tuzi bo'lsin buning uchun fosfat bu fosfat kislotaning tuzilishini chizib olamiz H3PO4 kislota tuz hosil qilish davomida nechta vodorodga kamaygan ikkita vodorodga kamaygan ikkita vodorodning o'rni nechta kalsiy yordamida qoplanadi bitta kalsiy sababi kalsiy ikki valentli ikkita vodorodning o'rnini egallaydi ushbu moddaning kalsiy gidro kalsiy gidro fosfat tuzilishini quyidagicha ifodalash mumkin bog'lar soni nechta kislorodlar soni to'rtta bog'imiz sakkizta bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz yettita sigma bog' bitta bi bog' jami sakkizta bog' edi yana birorta misol ko'raylik kalsiy di gidro anyonning zaryadi minus birga teng katyonniki plus ikkiga teng demak ikki anyionga yoziladi ushbu moddaning grafigini chizish uchun fosfat kislotasining grafigidan ikki marta chizish kerak demak chizib olamiz ikkita sulfat kislota molekulasini chizib oldik yuqoridagi fosfat bitta vodorodni pastdagi molekuladan ikkinchi vodorodni o'chiramiz demak ikkita minus bir zaryadga ega bo'lgan ikkita anyion hosil bo'ldi va ushbu birinchi anyonning bog'ini va ikkinchi anionning vodoroddan bo'shagan bog'ini bitta kalsiy atomi bilan almashtiramiz modda hosil bo'ldi o'qiladi kalsiy di gidro fasfat albatta chizib nomlashni olishimiz kerak navbatdagi tuz endi boringki asosli tuz yozaylik alyuminiy di gidroksidida uchta oh bor alyuminiy gidroksidi necha xil kation hosil qiladi uch xil shu bugungi darsda ko'rib o'tdik o'shalarning bittasi alyuminiy boringki ikkita ohash ionini o'chiraylik asosli tuz hosil qilish uchun ohash ionlari tuz tarkibida saqlanishi kerak hosil bo'lgan ionimizning zaryadi endi esa plyus ikki zaryad holatiga keldi nol edi sulfat anyoni bilan bog'lashimiz mumkin sulfat anyoni bilan mana to'laligicha mos kelib turibdi alyuminiy gidrokso sulfat sulfatning zaryadi minus ikki bu esa plus ikki iyon shu holatda qoladi kelinglar biroz murakkabroq alyuminiy gidroksididan va ohashlar sonini bittaga kamaytiraylik demak ikkita qoldi sulfat kislota qoldig'i s o to'rt zaryadi minus ikkiga teng buning zaryadi esa plyus birga teng sulfatning zaryadini kationning zaryadiga o'tkazamiz alyuminiy alyuminiy d sulfat deb o'qiladi ushbu miqdor o'qilishi shart emas tuzilishini chizamiz buning uchun bizda alyuminiy gidroksididan ikki marta chizib olishimiz kerak quyidagicha alyuminiy sulfat kislotasini ham grafigini chizib olamiz ikkita kislota ila bitta kislota molekulasi bilan bitta asosni o'zaro biriktiramiz bitta suvni olib tashladik demak suv molekulasi chiqib ketdi o'zaro bog'ni bo'g'laymiz e'tibor bering yana bitta suv molekulasini olib tashlaymiz asosdan oh kislotadan h ionini olib tashladik suv kamaydi yana bittaga ikkita asosning hamda kislotaning ochiq bo'lgan bog'larini o'zaro bog'laymiz mana shu formula holatiga keldi modda tekshirib ko'ramiz to'g'ri noto'g'ri chizilganligini kislorodlar soni ushbu modda tarkibida sakkizta sakkizta kislorodimiz bor demak o'n oltita bog' bo'lishi kerak bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n o'n bir o'n ikki o'n uch o'n to'rt o'n besh o'n oltita bog' bo'ldi mana sizlarga asosli tuzning grafigi bugungi vazifa quyidagicha bo'ladi o'nta nordon o'nta asosli tuzning formulasini yozib yigirmatasining ham grafigini daftaringizga chizasiz olayotgan bilimlaringiz sizlarda qolishi uchun faqat darsimizni tomosha bo'lib qolmasligi uchun aytilgan vazifalarni bajarishingiz shart e'tiborlaring uchun rahmat